qiymətli tələbələr, uşbu videolarda mən sizlərə gediş sinasiyon management fanı və ona baxıla ştatı bu haqda düşündürüb ötəmən. Demək, uşbu semestrdə fanımızın dərsləri sonu maduzalar 18 saat, amali maşğulda 18 saat qılıb belgiləngən. Fanın yoxdışdan asosiy maqsad, Özbekistan'a yetib gələdigən turistik oqumlarının türlü segmentlərini köpəytiriş, onu samarali boşqarış, onun barqarorligini təminləş, mavsumilik xüsusiyyətlərdən xoli qılış və onu içki resurslar əvəzigə vücudga kiltirişdə qöl kələdigən destinasiyalarga asoslangan boşqaru tüzümünü cori qılış böyücə ilmi amali tavsiyalar uç bu soxada band, insanlar və turizm mecmiddi fanını örgənəyətgən tələbə yoşlarga yetkazışdan ibarat sanaladı. Demək, ədəbiyyotlar, Modulumuzga kirganimizda mana bu destinatsion menejment fanning moduli sanalib, demak, yuqori qismida fanning axborot bilan ta'minlanish joyiga kiramiz va birinchi qismda barcha adabiyotlarga havolalar berilgan va bundan tashqari pastida Adabiyotlar ikiye bölüngen körüp durganingizde asosiy adabiyotlar ve qoşumcha adabiyotlar. Barchasi PDF şakilde keltirilgen, barchasini yüklab olup, hammasi bilan tanışishingiz mümkün. Adabiyotlar işçiler boyunca taqsimlangan. Demek fanımızın baholanışı haqida gapiradigan bo'lsak agar, umuman olganda fanımızda alohida oraliq imtihonlari bo'lmaydi, quyidagi vazifalar orqali baholanadi. Demek Fanlarının mavzuları boyunca 8-da mavzu boyunca 100-da test topşırığı işləb çıxarılgan. Şu topşırığını semestr oxuru geçə işləb, hər hafta davamında baxın gizini, 5 xoldan 1 xolunu oluşun giz mümkün. Mənə bir yerdə mənə görüb durganın gizdə testlər keltirilgən birinci mavzu, mənə bir yerdə ikinci mavzu və o qazırlar 8-ci mavzu geçə, barçası umumi 100-da testini təşkil etədi. Bunların xamması 1 xol bilən baxılanadı. Demak, keyingi vazifamiz mustaqil ishning sifatli va vaqtida bajarilishi. Mustaqil ishlar 3ga bo'linadi mavzu bo'yicha. Demak, birinchi bo'lib turistik jozibador joy va turistik maskan, turistik va destinatsiyalarga misol keltirish. 4-chi mavzu bo'yicha amaliyot sifatida keltirilgan mana bu yerda modulda ko'rishimiz mumkin. Demak, 4-chi mavzu amaliy mashg'ulot sifatida keltirilgan amaliy mashg'ulotga kirsangiz agar Mana bu yerda vazifani qanday bajarish kerakligi va bundan oldingi shu mavzuga biriktirilgan prezentatsiyada barcha mana shu mavzu bo'yicha misollar keltirilgan. Ushbu misollarni ko'rib, o'zingizning misolingizni keltirishingiz lozim bo'ladi va bu orqali sizlar bir xil bilan baholanasizlar. Keyingi mavzu, keyingi mustaqil ishimizning mavzusi monopoli, multi va maqsadli destinatsiyalarga misollar keltirish. Bu 7-chi mavzuimiz sanaladi. Demak, 7-chi mavzuga kiradigan bo'lsak, modulda Mana bu yerda 7-chi mavzuda amaliy mashg'ulot keltirilgan. Amaliy mashg'ulotni ochamiz hozir. Oldingi shu 7-chi mavzuda biriktirilgan prezentatsiyada ham ushbu mavzu bo'yicha mavzu tushuntirilgan va mavzu bo'yicha misollar keltirilgan. Bundan tashqari mana bu yerda Word file sifatida biriktirilgan yo'riqnomani o'qib chiqib, o'zingizning misollaringizni keltirib biriktirishingiz lozim bo'ladi modulga. Demak, oxirgi mavzuimiz amaliy mashg'ulot davomida turistik veb-saytlarni tahlil qilish. Ushbu vazifa bo'yicha men sizlarga 2-chi mavzu bo'yicha Zoom mashg'uloti orqali, Zoom orqali, konferensiya orqali mavzuni tushuntirib, misolni ko'rsataman va ushbu misol bo'yicha o'zingizning misolingizni amaliy mashg'ulotga yuborishingizga to'g'ri keladi. Mana bu yerda amaliy mashg'ulot vazifasini betini ochadigan bo'lsak agar Mana Word file sifatida barcha ko'rsatmalar keltirilgan va oxirida bir nechta misollar keltirilgan. Ushbu misollarni ko'rib chiqib va men Zoom orqali ko'rsatadigan misollardan barcha fikringizni bir joyga jamlab, vazifani bajarib, demak, amaliy mashg'ulotlar joyiga biriktirishingiz lozim sanaladi. Demak, mana shu destinatsion management fanining bajarilishi kerak bo'lgan va o'rganiladigan vazifalaringiz mana shulardan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.